Assalomu alaykum. Siz bilan Armiya hafta ichida yana birgamiz. Marhamat, Mudofa o'z sayti orqali mazkur hafta davomida uzatilgan eng muhim xabarlarning qisqacha tafsiloti bilan tanishing. Harbiy tibbiyotning dolzarb masalalarga oid ilmiy amaliy anjuman bo'lib o'tdi. Yig'inda Mudofa vazirining tarbiyaviy va mafkuraviy ishlar bo'yicha o'rinbosari general-mayor Hamdan Qarshiyev ochib berdi. Shundan so'ng O'zbekiston Respublikasi Mudofa vazirligi qo'shinlari tibbiy ta'minotining 2022-2023 o'quv yili yakuni Mudofa vazirligi tizimi, shuningdek, tibbiy ta'minot xizmatida uchrashi mumkin bo'lgan korrupsiyagan omillar va ularning oldini olish tadbirlari, harbiy xizmatchilarni davolash, sog'lomlashtirish tadbirlarining hozirgi holati, tizimli muammolar va takliflar kabi mavzularda ma'ruzalar tinglanib, muhokama qilindi. Mudofa vazirligi huzuridagi jamoatchilik kengashining markaziy harbiy okrug Samarqand, Jizzax hamda Navoiy garnizonlarida jamoatchilik kengashi faoliyati samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident farmoni ijrosini ta'minlashga qaratilgan yig'ilish bo'lib o'tdi. Unda Mudofa vazirligi huzuridagi jamoatchilik kengashi raisi Iqboljon Mirzaliyev, markaziy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonligi, kengash hududiy bo'linmalarining a'zolari, qurolli kuchlar faxriylari, harbiy xizmatchilar hamda yoshlar ishtirok etdi. Uchrashuvlarda kengash raisi mazkur farmon bilan jamoatchilik kengashi oldiga qo'yilgan vazifalar, uning asosiy faoliyati haqida to'xtalib o'tdi. Shuningdek, yig'ilishda yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, vatanparvarlik targ'ibotiga qaratilgan ijodiy asarlarni ko'paytirish, yoshlar fikri va takliflarini ham qo'llab-quvvatlash zarurligi ta'kidlandi. Maktablarda o'quv yili tamomlanib, bitiruvchilar yangi hayot sari ilk qadamlarini tashladi. Shu munosabat bilan ayni kunlarda 11 yil mobaynida a'lo o'qishi, namunali xulqi va jamoat ishlarida faolligi bilan barchaga o'rnak bo'lgan bir guruh yoshlar alohida e'tirof etildi. Xususan Toshkent, Sirdaryo viloyatlari hamda Toshkent shahridagi umumta'lim maktablarda 25 nafardan vatan tayanchi otryadi a'zolariga Toshkent harbiy okrug qo'mondonligi tomonidan qimmatbaho sovg'alar ulashildi. Maktabni a'lo baholarga tamomlagan 11 sinf o'quvchilarining okrug qo'shinlari qo'mondonligi tomonidan munosib taqdirlanishi o'z navbatida boshqa o'quvchilarni ham quvontirdi va otryad faoliyatiga qolaversa harbiy sohaga bo'lgan qiziqishni yana bir bora oshirdi. Shimoliy g'arbiy harbiy okrug qo'mondonligi hamda Taxiatosh tumani hokimligi, Yoshlar ishlari agentligi, O'zbekiston yoshlar ittifoqi tuman kengashi, Nukus harbiy prokuraturasi hamkorligida tumandagi uyushmagan yoshlar bilan Jasorat maktabi harbiy vatanparvarlik o'quv yig'ini o'tkazildi. Nukus umumqo'shin poligonida bo'lib o'tgan yig'inga 200 nafar yoshlar jalb etildi. Yig'in so'ngida faol ishtirokchilar faxriy yo'llik hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlar tarkibiga kiruvchi vazirlik va idoralarning oliy harbiy ta'lim muassasalari kursantlari o'rtasida qo'l jangi musobaqasi o'tkazildi. Qurolli kuchlar akademiyasi mezbonlik qilgan bellashuv harbiy orkestr tomonidan ijro etilgan davlat madhiyasi bilan boshlandi. Bellashuvda Ichki ishlar vazirligi akademiyasi, Favqulodda vaziyatlar vazirligi akademiyasi, Qurolli kuchlar akademiyasi, Davlat xavfsizlik xizmati akademiyasi, Jamoat xavfsizligi universiteti va Bojxona instituti kursantlari kuch sinashdi. Yakuniy natijalarga ko'ra, umumjamoa hisobida Qurolli kuchlar akademiyasi kursantlari faxrli birinchi o'ringa sazovor bo'ldi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi akademiyasi 2-chi va Davlat xavfsizlik xizmati akademiyasi esa 3-chi pog'onani egalladi. Sharqiy harbiy okrug qo'shinlari Farg'ona dala o'quv maydonida batalyon taktik guruhlari bilan tungi amaliy mashg'ulotlar bo'lib o'tdi. Mashg'ulotlar davomida harbiy xizmatchilarning jangovar taktik tayyorgarligi, axloqiy ruhiy tayyorgarligi hamda harbiy topografiyadan egallagan bilimlarini mustahkamlashga e'tibor qaratildi. Tungi mashg'ulotlar jarayonida harbiy psixologlar tomonidan shaxsiy tarkibning ruhiy holati ham muntazam kuzatib borildi. O'zbekiston Respublikasi Mudofa vazirligi mutaxassis va xizmat itlarini tayyorlash markazi negizida Mudofa vazirligida xizmat qilayotgan kontrakt bo'yicha harbiy xizmatchilarning 2 oylik malaka oshirish o'quv kurslari yakunlandi. Shu munosabat bilan markazning majlislar zalida o'quv kurs bitiruvchilariga sertifikatlarni tantanali ravishda topshirish marosimi bo'lib o'tdi. Kontrakt bo'yicha harbiy xizmatchilar mutaxassislarni tayyorlash kurslarida tahsil olib, yakuniy sinovlarda ijobiy natijalar qayd etgani uchun markaz rahbariyati tomonidan markazning maxsus yo'nalishi bo'yicha mutaxassislik tayyorlov o'quv kursini tamomlaganligi to'g'risida sertifikatlar topshirildi. Qoraqalpog'iston Respublikasining Mo'ynoq tumanida Rally Mo'ynoq 2023 avtoralli bo'yicha O'zbekiston chempionati bo'lib o'tdi. Mazkur avtomotosport musobaqalarida mamlakatimizning turli burchaklaridan va xorijdan kelgan 120 nafardan ortiq sportchilar, 40 tadan ortiq avtomobil, 25 tadan ziyod mototsikl bellashdi.
2 kun davom etgan ushbu nufuzli musobaqani nafaqat o'zbekistonliklar, balki butun dunyo bo'ylab ushbu sport turi ixlosmandlari katta qiziqish bilan kuzatdi. Havo hujumidan mudofaa qo'shinlari va harbiy havo kuchlari qo'mondonligiga qarashli Toshkent shahrida joylashgan harbiy qism, harbiy xizmatchilari Qibray tumani Yangi O'ngqo'rg'on mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan 30-chi umumta'lim maktabida madaniy tadbir hamda sport o'yinlari tashkil qildi. Tadbirlar maktab rahbariyati bilan hamkorlikda xalqaro bolalarni himoya qilish kuni munosabati bilan Yangi O'zbekistonning baxtiyor bolalari shiori ostida o'tkazildi. Do'stona va qizg'in bahslarga boy tarzda kechgan voleybol va mini futbol bellashuvida yoshlar nafaqat jismoniy, balki ruhan ham chiniqish hosil qildi. Jamoa bilan birlashib ishlash borasida ham ko'nikmalarini mustahkamlashdi. Maktab faollar zalida esa badiiy sahna ko'rinishlari namoyish etildi. Dasturimizni sport xabari bilan yakunlaymiz. Bokuda start olgan taekwondo VT bo'yicha jahon chempionatining ilk kunida terma jamoamiz bronza medaliga sazovor bo'ldi. 68 kg vazn toifasida bahs olib borgan Mudofaa vazirligi sport markazi sportchisi Qurolli kuchlar xizmatchisi Ulug'bek Rashidov shohsupaning 3-chi pog'onasidan joy oldi. Bu Rashidov uchun faoliyatda jahon chempionatlaridagi ilk medal hisoblanadi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. O'zbekiston armiyasida amalga oshirilayotgan islohotlar va yangiliklar bilan Mudofaa vazirligi rasmiy veb-sayti hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalar orqali batafsil tanishib boring. Muhim xabarlarning barchasi armiya hafta ichida. Bizdan uzoqlashmang.